Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Joni Uz kanali va mendan yangi video. Barchangizdan meni qo'llab-quvvatlab, like-laringiz, fikrlaringiz uchun minnatdorman. Bu videoni chiqarishda Malamandris va Lucky Man kanallari videolaridan foydalanildi. Ularga rahmat aytib qolgan holda video manzillarini opisaniyada qoldiraman. Demak, ko'pchilik Public'ning Steam versiyasi o'yinchilari uchun Sanyok 2.0 kartasi, ya'ni yangi karta emas, qayta ishlangan va qayta hayot berilgan kartani ko'rishimiz mumkin. Ekran qarshisiga yaqinroq joylashib oling va biz boshladik. Loot Track zirhlangan og'ir yuk mashinasi. Lootlarni doddalarini olib yuradigan mashina har kartada 8 tagacha paydo bo'ladi. Uni hech qaysi o'yinchi boshqarmaydi. U mashina mustaqil ravishda harakatlanadi. Unga damak berishni boshlaganingizda uning ma'lum bir yuklari, ya'ni qurol-yaroqlarning ayrimlari tushib qolaveradi. Oxirgi uni to'liq portlatganingizda esa siz eng zo'r 3-chi o'rovendagi ryukzak, maskalat va shlemga ega bo'lishingiz mumkin. Bu mashinada to'liq zo'r skilllarga ega qurollarni ham topishingiz mumkin. Hatto ularda to'liq qo'shimcha aksessuarlari, ya'ni rukoyatka, pritsel, magazin va shunga o'xshash tayyor qurollarni ham topishingiz mumkin bo'ladi. Mana, Sanyok kartasi qanday tartibda o'zgarganini ko'rib turibmiz. Bu yog'i reliz chiqqanda hammasini bilib olishimiz mumkin. Tashlandiq piramidaga o'xshash ibodatxonani to'liq qaytadan jonlantirishgan desak adashmagan bo'lamiz. Hey, g'ori oddiygina g'ori emas, balki yer osti turargohi ekan. Bularni yangi obnovleniyada birma-bir bilib boraveramiz. Endi o'sha qirollik jangi asarida berilgan ma'lumotlarni barchasini tatbiq etgan holda bizga to'liq Sanyok kartasining sirlarini ochishni boshlashdi. Bizning Sanyokdagi eng issiq janglarning eng zo'rlari bo'ladigan joy bu albatta bootcamp hisoblanadi. Bu yerdagi lokatsiyaga qarasak, tashqaridan bir necha joylar ozroq o'zgartirilgan. Siljigan binolarni ko'rishimiz mumkin. Lekin barcha qiziqarli yangiliklarning hammasi ichkarida bo'ladi. Bu katta bir boshqaruv shtabidir. Bootcamp bu tayyorgarlik bazasi. Bu qavatda barcha tayyorgarlik ko'rayotgan askarlar yashagan. Askarlar uchun barcha sharoitlarni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda yana qurollar saqlanadigan xonalar, kiyim almashtirish xonasi, hatto dushlargacha bor. Bilamizki, eski bootcampda bular bo'lmagan. Ozroq yurganda esa bu yerda katta bir sport zalini ko'rishimiz mumkin. Zalda ko'plab shug'ullanish uchun trenajyorlari bor. Ulardan yugurish yo'lakchasi, boks grushalari. Demak, bu yerda shug'ullangan askarlar orasida musobaqalar bo'lib o'tgan. Bu yerda monitor ham osilgan va unda leader boards, ya'ni liderlar tablitsasi ko'rsatilgan va joylashgan joylari qayd etilgan. Bu yerda bir nechta tasvirga olish mini studiyalarini ham ko'rishingiz mumkin. Kamera, chiroqlar, ovoz yozish qurilmasi va yashil fon, xromakey. Bulardan kelib chiqib aytish mumkinki, bu yerda qanaqadir reportajlar olib borilgan. O'sha boshqa lagerdagilar bilan yoki mahalliy televideniya uchun bu reportajlar uzatilgan. Aniq qilib aytganda, bunaqa mini studiyalar ikkita. Bittasi kattaroq, ikkinchisi kichikroq. Bu yerda oshxonani ham ko'rishingiz mumkin. Barcha askarlar ovqatlanadigan joy. Buni ko'rib o'zim ham to'g'risi o'yinga emas, kinoga tushib qolganday bo'ldim. Bu yerda yurib yana bir eshikni ko'rish mumkin. Bu yanada pastga olib tushadigan zina. Sezgan bo'lsangiz, bu biz doimgi ko'radigan eshiklardan emas, balki kiyim shkafi orqasida yashiringan eshik. Demak, bu yer barcha uchun sir tutilgani aniq. Bu yangilanishda Public dasturchilari bizga ko'p sirlarni ochishga qaror qilishgan ko'rinishadi. Ko'rib turibsiz, eshiklar yerda yotibdi. Kiramiz. Zinadan tushganda ikkita osilgan monitorga duch kelamiz. Ulardan birida 4 ta odam tasvirlangan.
ikkita qiz, ikkita bola. Ularning qanaqadir biometrik ma'lumotlari olinganga o'xshaydi. Keyingi monitorda shu 4 odamdan bittasi aks ettirilgan. Uning ismi subyekt 018 deb nomlangan. U haqida to'liqroq ma'lumotlar berilgan. Uning barmoq izlari va hokazo shunga o'xshash ma'lumotlar. Yanada ichkariroq kiramiz va butkem faqat tayyorgarlik lageri emas, balki eng katta kuzatuv markazi ham ekanligini ko'rishimiz mumkin. Bu shunchaki qoyil maqom. Sanyo kartasi to'liq shu yerdan kuzatiladi. Bu yerdagi monitorlarda dunyo xaritasi, o'sha tanish 4 odam, barcha kuzatuv joylari ko'rsatilgan. Bu monitorlar qarshisida faqatgina bitta ofis stuli bor. Barchani kuzatadigan yagona yoki almashib turadigan odam bo'lishi mumkin. Lekin barcha ishni tepasida bitta odam bo'ladi. Juda ham ko'p radio moslamalar shuni aytib turibdiki, bu yerda ko'plab ma'lumotlar almashuvlari bo'lgan. Joyimizni o'zgartiramiz va ichkarida laboratoriyani ko'ramiz. Nima uchun bu shifoxona emas, laboratoriya? Sababi kasallarga kamerani nima keragi bor. Bu yerda har xil tajribalar o'tkazilgani aniq. U yerda bundan ham qo'rqinchlisi morg ham bor edi. Keyingisi 4 yana 1 kishilik kameralar ham bor edi. Menimcha biror bir askarni jazolash kerak bo'lsa, shu yerga joylashtirishgan. Bu yer juda ham maxfiy bo'lgan. Oddiy askarlar kirib chiqishi mumkin bo'lmagan. Bu yerga adashib kirib qolganlar uchun chiqish bo'lmagani aniq. Demak, qirollik urushi asarida omon qolgan bolakay butkempni o'zi uchun eng katta harbiy bazaga aylantirgan. Barcha tayyorgarliklarni ko'rgan. Lekin bu maxfiy eshik nima uchun ochilgan va sirlar ochilishiga nima sabab bo'lganini albatta reliz chiqqan kuni bilib olishimiz mumkin. Bu yerda o'sha o'zgarishlarni ko'rishimiz mumkin. Oldingi va yangilanishdan keyingi ko'rinishi. O'zingiz qarang, bu shunchaki dahshat. O'zgarishlarni, zo'rlarni biz uchun taqdim etishyapti. Kun kelib bunaqangi yangiliklarni albatta mobile versiyada ham ko'rib qolsak ajab emas. Boshlanishida sizlarga aytgan avtonom zirhli yuk avtomobillariga qarshi chiqish uchun bunaqangi uchish yo'lagini ham o'rnatishgan. Oldingi va hozirgi ko'rinishi albatta bir-biridan mutlaqo farq qiladi. Bu yangilanishlar sizga yoqdimi, yo'qmi? Albatta fikringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Buni albatta unutmaysiz degan umiddaman. Bu qoldiqlarni olib tashlashgani yaxshi bo'libdi menimcha. Juda ham oddiy, ochiq joy edi, lutlari ham kam edi. Endi ko'priklarni qanday o'zgarganini ko'ring. Ko'lni kichraytirishgan, suzib o'tish uchun joy yaxshilangan. Mana o'sha g'or. Bu yerni ichi ham boshqacha bo'lib o'zgartirib yuborishgan. Osmonda ham shunaqa xatolik bor edimi, yo'qmidi, lekin oldindan e'tibor bermagan ekanman, yana bilmadim. Shunaqa qilib ozroq e'tibor bilan ishlashgan desak adashmagan bo'lamiz. Mana o'sha loot track. Menga bu yangilanishdan shu loot track va bootcampdagi yangiliklar juda yoqdi. Demak, bizni relizimiz kompyuter uchun 22-iyul kuni, PlayStation va boshqa konsollar uchun esa 30-iyul kuni yuklab olib, yangiliklardan bahramand bo'lishimiz mumkin. Videomiz ham oxiriga yetib keldi. Video sizga yoqqan bo'lsa, albatta like bosishni va kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Agar video sizga yoqmagan bo'lsa, dislaykni ayamang. Sizlar bilan Johnny Uz kanalida. Xayr, salomat bo'ling. Yaqin orada yana ko'rishamiz.